Bahordan piyodalar soni bittaga kamayadi. Hey, nima uchun? Yigit prava oldi, jiyan, prava. Keyin 120, 140 bosaman-da. Agar bitta haydaysangiz, piyodalar soni bitta emas, ancha kamayadi, tog'a. Hey, baribir hamda. Bahor kelsa 12 mingdan benzin solmaysan, metanda ochilib kutaman demaysan. Bahor kelsa bir ko'z demomandan keyin Sirdaryoga borib, chotga bitta propancha ustanovka qilib kelaman mashinaga. O uchun bahor kelishyapti emas? Nima qilish kerak? Yuring ko'rsataman. Mana shu yerda aytdim-da. Ha, Sirdaryo metan gaz. Ha, ichkariga boring-qa. Pul to'g'risiga aytganman. Xo'rmang usta bu. Assalomu alaykum usta bu, yaxshimisiz? Alaykum assalom aka. Keling aka, nima xizmat aka? Moshinga propan qo'yish kerak aka. Bo'ldi aka, qo'yib beramiz. Qanaqasidan? Cobalt qaysini qo'ygan ma'qul? Yuring aka, sizga original zapchastlarni o'zim ko'rsatib o'taman. Aka, boya aytib o'tgan, original zapchastlari mana shu bo'ladi. Toza Yevropa mahsuloti, garantiyasi 1 yil bo'ladi. Aha. Qarang, bo'lmasa shu propanni 4-paketlanmasini necha pulga o'rnatib berasiz? Xudo xolasa, shumkalari bilan, original zapchastlari bilan 4 200 ming so'mga o'rnatib beramiz. Ha. Xolboyev To'lqin Tog'ajiyan kanalidan kelsa skitkasi bormi yo'qmi? Skitkasi bor, xudo xolasa, kelsa chiroyli qilib narxini chiqib beramiz. Bo'ldi, chiroyli qilib o'rnating, tamom. Tog'ajonlarim Cobalt bilan Gentraga mana uchun miyaldan qo'yib beradi. Chek olmasligi uchun Onyx Trickerga mana uchun miyaldan qo'yib beradi. Mana bu raqamlarga telefon qilasiz, tamom. Usta bu shuncha narsani aytdik. Bizni podpischilarga endi bir manzil tushuntirib o'ting. Manzilni aytib o'tamiz. Xatirchi tumani, Postkayaning yonginasida, texnik ko'rikning orqa tarafida. Aha. O'rtoqlar, kelaverasizlar, mana shu akam xizmatinglarda. Akalar, kelaverasizlar. Xudo xolasa, chiroyli narxlarda, kelishtirgan holatda bonuslari bilan qilamiz. Aka, sizga katta salomat bo'ling, charchamang. Kutamiz. Kuchuk bilan qo'shib tushirgansanmi? Tog'a hozir bopliyman. Chachi Peter, kuchuk rasmini olib tasha. Nima qildi buni? Choymi bu, kofemi? O'zingiz farqini bilmaysizmi? Yo'q, bilmadik-da. Farqini bilmaysiz, qisib ichavermaysizmi? Shu bilan ishlab bo'ladimi? Ha? Kutiga bu narsa qoqish kerak-da. Mana uni ushlab turib olib keladi o'sha bu narsani. Bo'ldi. Sanamni qara derlar, sevsang bag'ring yara derlar. Sanamni qara derlar, sevsang bag'ring yara derlar. Orqasi yirtordi. Derlar. O'tkir ekan. Qilgan ish topolmayapsan. Ramazon. Qara, kimdir chaqiryapti. Ha, nima gap? Ramazon xaltaging 1 minutga berib tur. Ota-ona so'rab kerak. To'likda xana qo'shningiz yana xaltak so'rab ketdi. Buzildi, devoraymi? Yo'q, aldama. Xudo niyatingga yetkazib, keyin rostdan ham buzilib qolmasin. Berib Ramazon, Ramazon. Qarachi. Veligini berib tur, menigina borib keling. Hozir tog'amdan so'rasam, irim-jirimga chonim bunga ham berib yuboradi. Belik buzilgan. Yebli! Rostdan buzildimi? Tog'am aldamabdi. Bo'lmasa skuteringni ber. Skuter zo'r, zaryadingiz so'yiz, lekin bermayman. Skuterni menimcha sizni samokatni mining. Endi inson dunyoda yashar ekan, albatta ustiga bir musibatlar keladi, qiyinchiliklar, mashaqqatlar. Mana shunday holatda inson o'zini yo'qotib qo'yadi. Ay, hojjatdagi fokbak Bilet. Nimani hisoblayapsan? 3 oydan beri iPhone 7 puli ham yetmayapti. Pulni qayerdan olding? Taksiga deb bergan pulingizda yig'ib ekan, tog'a. Maktabga qanday borib kelyapsan? Qiynalsam ham piyada borib kelyapman. Yana 2 oydan yig'sam olalamanmi, tog'a? Menimcha endi 6 oy yig'sang ham ololmasang kerak. Nimaga? Endi taksiga pul bermayman-da. Piyada borib kelaversan. O'zimda gunoh. Isrof qilma, kurushkada yurma. Yetarli.
Ramazon. Mana shu bilan yumlasangiz bo'ladi. Yanga? Ha. Trendni notasi yo'q. Haramizmi? Olamizmi? Boring o'sha trendni tog'ingiz bilan oling-da. O'zi boshim og'riyapti. Diqqat bo'lsa, boshni o'rgan esdan chiqadi yanga. Nima? Aqlingiz yetsa, eringizni pullarini o'g'irlang. Bo'ldi gap yo'q. Mana, bo'ldimi? Buni bag'im montajda o'zim qo'porman, qiyish qilaman. Yemigur. Qaysi kistamga qo'ygan ekanman, ey? Ana shu qadam yangamni qadam olish boshqacha. Balki shu olgandir. Ziyora, Ha, dadasi? pulim qani? Qanaqa pul? Men ko'rmadim. Men tog'i isboti bilan alyapti. Aqlingiz yetsa, eringizni pullarini o'g'irlang. Onasini emsin sendek qasam qo'rqoqimda. Bor yo'q ba ket uyingga. Ishlab bo'lam bilan. Qayerga boraman? Ha yanga, boshingizda og'riq qo'ydimi? Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И что в напер... Ramazon, Ha tog'i, sigaretim ko'rmang. stol ustidagimi? Ha, Shakdingiz-ku. qachon? Ish bilan buvani janozasiga kelganingizda. Aytdim, ko'rinmay qol. Sigaretingizni? Yo'q, ish bilan bo'y. Birontamsa eshak oldim. Yo'q. Bo'y hang'iragan ovoz eshitildi-da. Dalboy bastan olgan pul kerakdi. Qara, ovozing tomgacha eshitilibdi.